Qotdi maskadan qotdi jalam. Endi men ham joker bo'laman. Ay, bilmadinglar sen atir joker degan narsa aytmadinglar. Archalar qo'yibdi, brat. Go'zal. Ko'rdingmi, mar? Content, brat, ya bratan yoraradi. Content nima ekan? Nima maska? Sağ sağ, o'z aytma o'zim qo'yaman. Jokerni maskasi bega, Jokerni maskasi bor, katta yolmog'iz. Men yesli cho senator emasman, bolalar. Men senator emasman. Kim bilan meni topinglar? 100 ga bolalar tutib ketishdi. Yitchada yitish vardi, jamasida hol. TikTokda chiqqan atirdilar bo'lsa, partiya qilmaganlar bo'lsa like bosing. Va trener bilan gap ketgandir. Trener. Xotin urdimi deyapti? Xotin urdimi deyapti? Adam bilib qoladi. Yo'q, Temur. Kim bilan? Aytgan yo'q, bilish bo'lar. Shovqin bo'lyapti kimda deb. Yangilingiz bilan bolalar jokenator, jokenator bolalar bu yoqqa 600 ga bo'lishimiz kerak. Bolalar 600 ga qilsa yechaman maskani endi. Bo'ldi. 600 ga qilsak o'z yuzimni ko'rsataman deb. Ha, o'z yuzimni ko'rsataman. Bir qoldingiz. Eng qizig'i bolalar jan chirimni o'tirsanglar bir kun o'tirib ko'zinglar ham ko'rasizmi? Sabab bor, bolalar sababi bor. 10 mingta like olsa yetishim mumkin, ko'rasizlar o'zingizlar ham guvoh bo'lasizlar. Tillatish qo'ydirib Temur aka. Tillatish? 32-ta. Seni shu pishdim, urib. O'zim aytib qoldim, bir shey ko'rsam.